Радиокитап. Пырымқұл Қадиров. Жүлдізлі түрлер. Mavlana tan yarışkende Kuvanin yolu çıkıp aldı. Ama korgan içide kalgen Hoca Abdullah ertesi günü çaşkah peytide Haken darvazasının yakınıda türedgen bir muridinin havlusunda yaşırınıp oturgende Ahmet Tembel'nin adamları onu kolge çürdüler. Çakarda kolu bağlı yatken sakçılar kattık sıkı astı Mavlana Fazlıddin'ni kim azat kılgenini Ahmet Tembel'ge aytgen ediler. Ahmet Tembel Hoca Abdullah tutulgan joyga ot choptirib kelganda ko'chani odam tutib ketgan edi. Qo'li orqasiga bog'langan ko'ylakchan Hoca Abdullah qurolli navkarlar qurshovida sekin yurib bormoqda edi. Uning oyoqlaridan mador ketgan, rangi o'chgan, oq sallasi va ko'ylagining oqligi o'siq soqolini odatdagidan qoraroq ko'rsatar edi. Haloyiq Ahmet Tembel'ge yol verip chetlandi. Hoca Abdullah'ni haydab borayotganlar to'xtadilar. Ahmet Tembel ham otini jilovidan tortib to'xtatdi. Ha, aldamchi pir dedi. Bizga shuncha yog'iyliklar qilganingiz ozmidi? Endi soqchilarni aldab, haromi mullochani ham qochiribsiz. Men bir begunoh hunarpeshani adolatsiz o'limdan qutqardim xolos. Soqchilarga yolg'on muhrlar ko'rsatishga uyalmadingizmi, aldamchi pir? O'nlab ko'zlar Hoca Abdullaga tikildi. Agar Hoca Abdulla tambaldan qo'rqib, sarosimaga tushsa, o'zini yo'qotib qo'ysa, gunohi bo'yniga tushgandek ko'rinishi mumkin edi. Shuni o'ylab Hoca Abdulla iloji boricha dadil gapirishga tirishdi. Men soqchilarga Bobur Mirzoning muhrlarini ko'rsatdim. Chunki Bobur Mirzoni Andijonning yagona podshosi deb bilurmen. Sen imonsiz muridlaringni yana aldamoqdasan. Bobur Mirzo Samarqandda vafot etgan. Hozir toju taxt Jahongir Mirzoniki. Musulmonlar, bu gapga ishonmang. Alhamdulilloh, Bobur Mirzo tiriklar. Andijonga yana kelurlar. Yolg'on, xaloyiq, sizdek muridlarini aldab yurgan, aybini yashirmoq uchun iflos bir haromini bizdan qochirgan bu imonsiz pir toshboron qilib o'ldirilishi kerak. Tosh oting bunga. Savob talab bo'lsangiz tosh oting. Ahmet Tembel egar ustidan uloqchilarga o'xshab pastga engashdi-yu, uzun qo'li bilan yerdan mushtday bir toshni oldi. So'ng qaddini tiklab toshni Hoca Abdullaga qarab otdi. Hoca Abdullaning keng ko'kragiga to'p etib tekkan tosh oq ko'ylakda changli iz qoldirib yerga yumalab tushdi. Og'riqdan Hoca Abdullaning ko'zlari yoshlandi. Nafasi qaytdi. Navkarlardan ba'zi birlari ham yerga engashib, tosh qidirayotganini ko'rgan Hoca Abdulla nafasi titrab, "Musulmonlar!" dedi va hamon jim turgan xaloyiqqa tikildi. Ularning orasida 25 yoshdagi gardani yo'g'on bir yigitni ko'rdi-yu, bir vaqtlar yolg'on ovoza tarqatishda ayblanib o'ldirilgan Mirob Darveshgovni esladi. Bu yigit o'sha Mirobning o'g'li edi. Hoca Abdulla o'shanda yosh Boburga bir og'iz buni qatl ettirmang desa, ehtimol Mirob hali tirik yurar edi. Hoca Abdulla o'shanda Ahmad Tambalga o'xshash beklarning ko'ngliga qarab
darveshga uni qutqarib qola olmagani endi qalbida armon qo'zg'adi. Hozir o'zi ham o'sha mirobning ahvoliga tushdi-ku. Nechun o'shanda loqaydlik qildi? Mirobning o'g'li otasining qasdi uchun Xo'ja Abdullaga tosh otsa, balki haqli bo'lar. Lekin begunoh me'morni qutqarib, o'zi baloga qolayotgan Xo'ja Abdullaga hech kim tosh otmadi. Musulmonlar kuyinib takrorladi Xo'ja Abdulla. Men adolat yo'lida jon berishdan qo'rqmayman. Adolat kim tomonda? Shuni bir o'ylab ko'ringlar. Inini og'aga dushman qilganlar kimlar? Yaxshilarga baxilligi kelib, poyiga bolta urayotganlar kimlar? Bu qora kunlarni boshimizga solganlar kimlar? Sen o'zing deb qichqirdi Ahmad Tanbal. Men Bobur Mirzoga kichikligidan ilm o'rgatdim, lison o'rgatdim. Men uni odil podshoh bo'lishga undadim. Mavaravunnahr yana birlashsin u, yurt ichki urushlardan qutulsin dedim. Bobur Mirzo mardona ishlar qilib, Samarqand bilan Andijonni birlashtirganda men ezgu orzularimga yetganday suyungan edim. Hayhot, mamlakat yana parchalandi, yurt vayron bo'ldi. Xaloyiq, agar meni o'ldirish bilan mushkulingiz oson bo'lsa, mayli, o'ldiring. Toshboron qiling, buyurdi Ahmad Tanbal xaloyiqqa. Odamlar to'pining orqarog'idan yig'lamsiragan tovush eshitildi. Shayxul Islom fatvo bermaguncha toshboron qilishga haqqimiz yo'q. Keksa bir kishi pirning qarg'ishidan qo'rqamiz dedi. Navkarlar ham qo'llaridagi toshlarini Xo'ja Abdullaga otishga jur'at eta olmay Ahmad Tanbalga qaradilar. Ahmad Tanbal yuzboshiga buyurdi. Unday bo'lsa qilichingni ol, kallasini kes, bo'yniga tig' ur. Barzangidek qopqora o'rta yashar yuzboshi kumush sopli qilichini qinidan imillabroq sug'urdi. Xo'ja Abdulla unga tikilib past tovush bilan dedi. Mirbadalbek, hushyor bo'ling. Mening qonim 7 pushtingizga sachraydi. Xaloyiq orasidan qo'rquv aralash nido eshitildi. Pirning qoni tutadi hammamizni. Yuzboshining qo'lidagi qilichi qaltiray boshladi. U Ahmad Tanbalga qarab yalindi. O'tinaman, bu ishdan meni ozod qiling. Ahmad Tanbal unga g'azab qilib yelkasiga qamchi urdi. Seni yuzboshlikdan ozod qilurman, qo'rqoq. Ahmad Tanbal boshqa navkarlarga buyurdi. Bu imonsizni darvozaxonaga haydang. Xaloyiq shu yerda qolsin. Kim bizga ergashsa qilich bilan choping, ayamang. Navkarlarning bir qismi Xo'ja Abdullani darvozaxonaga haydab ketdi. Qolgan navkarlar xaloyiqning yo'lini to'sib, Xo'ja Abdullaning ketidan borgani qo'ymadi. Oradan yarim soat o'tgandan keyin Ahmad Tanbal odamlari bilan arkka tomon ot choptirib qaytib ketdi. Shundan so'ng darvozaxonaga borgan odamlar Xo'ja Abdullaning shiftdagi yo'g'on to'singa osib o'ldirilganini ko'rdilar. Marhumning oq sallasi oyog'i tagida chuvalib yotardi. Bo'yi esa tiriklik paytidagidan xiyla uzaygan edi. Odamlar uni dordan sekin tushirib oldilar. Kafan o'rniga sallasiga o'rab, shahidlardek ko'mdilar. Ustma üst yoqqan bahor yomg'irlari yo'llarni balchiq qilib yuborgan. Andijonda yuz bergan dahshatlar xabarini tezroq Samarqandga yetkazish uchun loy sarshatib ot choptirib borayotgan Tohir endi quvaga yaqinlashdi. Agar Bobur Mirzo tuzalgan bo'lsa-yu, Andijonga ishonib Samarqandni tashlab chiqsa,
ahval hozirgidan battar bo'lishi mumkin. Tohir shuni o'ylab tagidagi bedovni qistaydi. Ammo ot qanchalik zo'r va chopqir bo'lmasin, tizzaga chiqadigan loy uning yo'lini bog'laydi. Tinkasini quritadi. Chopib kelayotgan ot balchiqqa yiqilib tushadi-yu, qaytib tura olmasdan burnidan qon kelib jon beradi. Tohir uni yo'l ustida qoldirib, egar yuganlarni oladi-yu, quvadan boshqa ot topadi. Ammo bir kun yurmasdan bu ot ham holdan ketib yiqiladi. Naryoqda Xo'jand, Jizzax yana 10 kunlik yo'l. Tohir osmonda uchib borayotgan qushlarga havas va armon bilan qaraydi. Biroq Tohir qush bo'lib uchganda ham endi Boburni Samarqanddan topolmas edi. Bobur xastalik to'shagidan turgan zahoti onasi va ustozini qutqarishga shoshilib, Samarqandni allaqachon tashlab chiqqan edi. Unga kelgan axborotlarga binoan Andijon qamali hali uzoq davom etishi kerak edi. Andijonda bir yilga yetarli zaxira bor edi. Shunchalik abgorligi bilan Samarqand 7 oylik qamalga chidaganda 12 ming qo'yi bor Andijon qo'rg'oni Xo'ja Abdulladay dovyurak odam rahbarligida hali 5-6 oy qilt etmay turishi shubhasiz tuyulardi. Shu tuyg'u bilan mingga yaqin odamlarning hammasini Samarqanddan olib kelayotgan Bobur Bulung'ur va Xaliliya qishloqlaridan o'tib Sangzor daryosiga yaqinlashib qolgan edi. Xaliliya hozirgi G'allorol yaqinidagi qadimiy qishloq. Og'ir xastalikdan yaqinda turgan Bobur yana uzilib qolmasligi uchun uni 4 otliq mahofaga o'tkazganlar. Tagiga yumshoq parquvlar solganlar. Mahofaning eshik va derazalariga osilgan qizg'ish ipak pardalar yo'lning o'ngqir cho'ngqirlarida alanga tillaridek muttasil silkinib o'ynab boradi. Har yostiqqa yonboshlab o'tirgan Bobur har zamonda bir o'rnidan qo'zg'alib, mahofaning orqa tomonidagi pardani ko'taradi-yu, uzoqlarga tikilib qaraydi. Uning qo'shinidan 5-6 chaqirim orqada yana bir mahofa kelmoqda edi. Bir talay otliqlar qo'riqlab borayotgan bu ko'rkam mahofada Boburning xolasi Mehrnigor xonim va qallig'i Oyisha begim safar qilmoqdilar. Bobur Samarqandni tashlab ketmoqchi ekanidan Buxorodagi Sulton Ali Mirzo allaqachon xabar topgan va poytaxtni darhol egallash uchun Shahrisabzga kelib shaylanib turar edi. Bobur o'z raqibi Sulton Ali Mirzodan yaxshilik kutmas va qallig'ini uning qo'li ostida qoldirgisi kelmas edi. Bir vaqtlar Boysunqur Mirzodan qattiq jabr ko'rgan Mehrnigor xonim va Oyisha begimlar ham endigi xavf-xatarlardan tezroq qutulgilari kelar edi. Hozir ular uchun eng bexatar joy Toshkent edi. Toshkent xoni Mahmudxon Mehrnigor xonimning akasi, Oyisha begimning opasi Roziya Sulton begim ham Toshkentga Mahmudxonga tushgan. Toshkent yo'li Jizzaxgacha Andijon yo'li bilan bir. Mana shu sabablarga ko'ra Bobur xolasi va qallig'ini butun odamlari-yu ko'ch-ko'ronlari bilan birga qo'riqlab olib ketmoqda edi. Faqat urf-odatni buzmaslik uchun kuyov bilan qalliq orasida 5-6 chaqirimlik masofa qoldirib, ikki to'p bo'lib bormoqda edilar. Kechqurun sangzordan o'tib, kum-kuk adirlarda tunash uchun to'xtaganlarida ham o'sha masofani saqlab, ikki joyga chodir va o'tov tikdilar. Yon bag'irlarda lolalar ochilgan. Havo nihoyatda yoqimli. Bobur mayin ko'kat ustiga qadam qo'yganda o'zini xiyla yengil sezdi. Samarqanddan chiqayotganda vujudini zilday bosib yotgan g'am-g'ussalar endi asta-sekin
tarqab ketayotgandek tuyuldi. Poytaxtni shuncha mashaqqatlar bilan olib, oxiri o'z ixtiyori bilan boshqaga qoldirib ketishi unga so'nggi yillarda qilgan barcha harakatlarini behuda ko'rsatib, tabini tirriq qilgan edi. Hozir mana shu ko'klam adirlarda yayrab nafas olar ekan, u onasi va ustozini qutqarish niyatida ketayotganini, bunda bir oliy janoblik borligini, qallig'ini asoratdan qo'riqlab olib borayotgani ham mardlikdan ekanini o'yladi-yu, ko'ngli bir qadar taskin topdi. Temur darvozasi deb atalgan ulug'vor tangidan o'tganlaridan keyin Bobur mahofaning eshigini ochib, Miroxo'rni chaqirtirdi. Miroxo'r Amir Oxur degani. Miroxo'r podshoh otboqarlarining boshlig'i. Miroxo'r mahofaga jips kelganda "Bo'z otimni keltiring" deb buyurdi. U sog'ayib ketgandek ko'rinsa ham, ammo hali tilida o'sha og'ir xastalikning asorati bor edi. Uning duduqlanib gapirishidan xavotirlangan Qosimbek "Amirzodam, ot nechuk kerak?" dedi. "Minmoqchilarmi?" Bobur yana tili tutilishi mumkinligini sezib, tasdiq ma'nosida so'zsiz bosh irg'adi-yu, Miroxo'rga "Aytganimni qiling" degandek qaradi. Mahofa yurib bormoqda edi. Miroxo'r "Bosh ustiga" deb otga ketdi. Qosimbek orqaroqda kelayotgan tabibni chaqirtirdi. Kalta oq soqolli o'sha jikkak tabib mahofaga yondashib, Boburdan hali yana 3-4 kun ot minmaslikni iltimos qildi. Ammo Bobur o'zini yaxshi his qilmoqda edi. "Bir pas otliq yuray, tilingizdan kalolat ketmaguncha sabr qiling, amirzodam. Egar jabduqlaridagi oltin bezaklari quyosh nurida yalt-yalt qilayotgan bo'z otni jilovdor yetaklab keldi. Qosimbek unga "Qayt" dedi-yu, Boburga mahofada tinchgina ketaverishni maslahat berdi. U bilan tabib Boburning yana uzdikib qolishidan astoydil qo'rqmoqda edilar. Ammo Bobur otni orqaga yetaklab ketayotgan jilovdorga kulib qaradi. "Yo'q, otni keltiring" dedi. So'ng Qosimbekka ham kulimsirab gapirdi. "Xavotir olmangiz." Jilovdor otni yana mahofa oldiga yetaklab keldi. Mahofa to'xtadi. Bobur uning zinasiga oyoq qo'yib, bo'z otning egaridan oldi-yu, bir sakrab otga mindi. Jilovdor bundan zavq kelib jilmaydi va jilovning uchini Boburning qo'liga tutqazdi. Qosimbek Boburni ortdan sinchiklab kuzatib boradi. Agar uning behol bo'lgani sezilsa, darhol yordamga yetmoqchi bo'ldi. Ammo Jizzaxga yetib bordilar hamki, ot ustidagi Boburning behol bo'lgani sezilmadi. Kichligidan ot minib suyagi qotgan chavandoz so'nggi kunlarda suvorilikni juda ham sog'ingan edi. Mahofaning yumshoq parquvlari unga xastalik to'shagini eslatardi. Tagidagi bo'z otning sho'x qadam olishi va sog'lom bir qudrat bilan o'ynoqlashi Boburning a'zolarida anchadan beri mudrab yotgan yoshlik kuchlarini uyg'otgandek bo'lardi. U otliq yurgan sari badani yayrab, bahri dili ochilib borardi. Jizzaxdan naridagi adirlarga o'tib tunash uchun to'xtadilar va ikki joyga chodir tikdilar. Boburning bugun otliq yurgani va o'zini juda sog'lom sezayotgani haqidagi xabar xolasi bilan qallig'iga ham yetib borgan edi. Mehrnigor xonimning kiyovga xola, ayni choqda qizga ona ekani sovg'a salom yuborish va bordi keldi qilish uchun qulay edi. Namoz shom paytida Mehrnigor xonimning eshik og'asi Bobur Mirzoga sovg'a olib keldi. Chiroyli zarbof to'n, oltin kamar, kumush dastali qimmatbaho qamchi.
Tun Boburning tuzalish shodiyonasi. Kamar kiyovning beli yana ham baquvvat bo'lsin degan tilakni bildiradi. Qamchi bugun Bobur otliq yurgani tufaylimikin? Yoki podshoh otini qamchilab tezroq Andijonga yetsin u yog'iylarni savalasin degan ma'nosi ham bormikin? Nima bo'lganda ham Bobur bu sovg'alardan juda ta'sirlanib ketdi. Ertaga ular xayrlashishlari kerak. Toshkent yo'li shimolga burilib ketadi. Bobur tomonidan ham sovg'a yuborilishi lozim. Biroq ayollarga yoqadigan qimmatbaho matolar va taqinchoqlarni ular qayerdan topishadi? Hammalari erkaklar, qo'ngan joylari ham cho'l. Qosimbek shuni Boburga aytib, kumushlaganlarda oltin pul yubora qolsakmikin dedi. Bobur esa shu lagan va oltinlarni bugun bo'sh qolgan mahofaga solib yuborishni taklif qildi. Mahofa ham sog'a bo'lsinmi? Balki ertaga o'zingiz mahofada yurursiz, amirzodam. Xudo xohlasa yurmas men. Zaifalar yursinlar. So'nggi gapni Bobur buyruq ohangida aytdi. Shuning uchun Qosimbek boshqa e'tiroz qila olmadi. Ertasi kuni ertalab ikki muhtasham mahofa ko'ch ortilgan tuyalar u aravalari bilan birga shimol tomonga burilib, Mirzacho'l orqali Toshkentga yo'l oldi. Bobur o'z qo'shinidan 100 kishini qo'riqchilikka ajratgan edi. Ular ham mahofalar bilan birga uzoqlashib keta boshladilar. Andijon yo'lidan chetroqda katta bir qorovul tepa ko'rindi. Bobur yolg'iz o'zi shu tepaning ustiga ot qo'yib chiqdi-da egardan tushdi. Otining jilovidan tutganicha cheksiz cho'lda tobora kichrayib borayotgan mahofalarga ancha vaqt tikilib turdi. Go'yo u shu turishda qallig'i bilan xayrlashdi. Unga o'z ehtiromini bildirib, oq yo'l tilagan bo'ldi. Bobur 100 kun Samarqandda turib, Oyisha begim bilan biror marta yuzma-yuz ko'rishgan emas. Bunga urf-odat ham yo'l bermadi. Yoshlik hayosi ham monelik qildi. Ko'ksaroyda yoza boshlagan g'azalining Nekun bol g'ayb solinga meni dil xasta yetgay men degan satri esiga tushdi. So'ng ot ustida kun bo'yi yo'l yurib borayotib xayolan o'sha g'azalini davom ettirdi. Miyassar bo'lmasa boshimni qo'ymoqlik oyog'iga boshimni olib ey Bobur oyoq yetguncha ketgay men. Kechqurun tunash uchun Qo'shtegirmon degan joyda to'xtaganlarida Bobur bu satrlarni qog'ozga yozib qo'ydi. G'azal shu satrlar bilan tugallanishi kerak. Lekin o'rtada yana 3-4 ta bayt bo'lishi kerak. Ularni keyinchalik xotirjam paytda topmoqchi bo'ldi. Andijonda bo'lgan voqealar dahshati Tohir qiyofasiga kirib, Boburga tobora yaqinlashib kelmoqda edi. Bobur odamlari bilan Novdan o'tganda Tohir Qo'qondan o'tib, Xon Darvish cho'liga kirdi. Bobur cho'llarda 6 marta tunab, 7-chi kuni kechki payt Xo'jandga yetganida qora oti loyga belangan o'zi tanib bo'lmas darajada qorayib, ozib ketgan Tohir uning qarshisidan chiqdi. Bobur hamma bek va navkarlari bilan kelayotganini ko'rgan Tohir otdan o'zini yerga tashlab, dod solib yig'lab gapirdi. "Nechun Samarqandni tashlab keldingiz, amirzodam?" Bobur Andijon qo'ldan ketganini eshitdi-yu nazarida butun borliq zilzila ichida qoldi. Yer u ko'k chayqalib silkinib ketdi.
chapda yaltirab ko'ringan sirdaryo qirg'oqlardan toshib chiqa boshlagandek tuyuldi. Daryodan narida Xo'jand tog'lari, bu yerdan Andijon naqadar uzoq, Samarqand naqadar uzoq. O'g'ay taqdir Boburni bu yerga go'yo aldab olib kelgan u bir varakayiga Samarqanddan ham Andijondan ham mahrum qilgan. Endi uning ora yo'lda muallaq bo'lib qolganini Andijondagi Ahmad Tambal ham, Samarqanddagi Sulton Ali Mirzo ham, Turkistondagi Shayboniy xon ham go'yo uzoqdan ko'rib turar edilar u boladay aldanibdi deb qah-qah urib kular edilar. Ularning kulgilari atrofdagi tog'lardan aks sado bo'lib qaytayotgandek tuyular edi. Tohir Ali Do'stbekning xiyonat qilib darvozani kechasi ochib berganini, Xo'ja Abdulla esa Boburga sadoqati tufayli shu darvozaxonaga osib o'ldirilganini aytganda, Bobur ortiq bardosh qila olmay otiga qamchi bosdi. Qayoqqa ketayotganini o'zi ham bilmas edi. Chanqagan ot uni daryoning jar bo'lib yotgan baland qirg'og'iga olib keldi. Birdan Bobur axsida jar qulashidan halok bo'lgan otasini esladi. Nazarida o'turgan zamin ham hozir qulab tushmoqda edi. Bobur otini orqaga burdi. Lekin orqadagi pastu baland yerlar ham jahannam qariga qulab tushayotgandek lopillab ko'rindi. Bobur otining bo'ynidan quchoqladi-yu, yelkalari silkina-silkina yig'lab yubordi. Qosimbek bilan tabib chol uning yoniga keldilar. Qosimbek qayg'u to'la tovush bilan yig'lamsirab gapirdi. Amirzodam, hammamiz ham xonavayron bo'ldik. Mening mol-u mulkimni talatibdilar. O'g'lim og'ir yarador. Bobur boshini ko'tardi. Ko'z yoshidan yuzi nam, tabib uning yelkasini siladi. Amirzodam, shukr onangiz, egachingiz salomat ekanlar. Ko'p kuyunmang, boshingiz omon bo'lsa, davlat topilur. O'zingizni ehtiyot qiling, yana xastalanib qolmang. Bobur darvozaxonaga osilgan ustozini esladi-yu, ko'ziga yana yosh quyilib keldi. Pirim, meni kimlarga tashlab ketdingiz? Shunday odamni osib o'ldirsalar, men ustozim uchun qasos olmog'im kerak, qasos. O'rtanib gapirayotgan Boburning tili tutilmayotganidan tabib chol hayratga tushib unga tikilib qoldi. Oxirgi nafasim qolguncha olishurman. Boburning yuzi qahru g'azabdan bir oqarib, bir qizarib ketayotgan bo'lsa ham, so'zlari ravon edi. Samarqandda Boburni tildan qoldirgan kasalligi g'oyat kuchli bir ruhiy larzaning oqibati edi. Endi undan ham kuchliroq ruhiy larza Boburning tilida qolgan duduqlikni birdan yo'q qilib yubordi. Dushmanlarga qarshi cheksiz bir nafrat va g'azab unga kuch-quvvat bermoqda edi. Xoinlar jazosini olur. Chekinish yo'q. Odamlarni to'plang, hammaga ayting, Andijonga borurmiz. Bobur otini keskin burdi-yu, parishon bo'lib tarqayotgan odamlarga qarab ketdi. Xo'jand, Marg'ilon, Andijon, Amir Temur saboqlari. Bobur mingan yoldor saman ot egasining istiroblarini sezganday, yugan suvlig'ini asabiy chaynaydi. Jilovni tortib, oldinga uchmoqchi bo'ladi. Qosimbekning to'riq qashqasi saman bilan yonma-yon yo'l g'alab boradi. Yo'l Sirdaryoning baland qirg'og'idan kun chiqish tomonga qarab ketadi. Bobur tezroq Andijonga borib,
ota yurtini Ahmad Tanbal istilosidan xalos qilishga oshiqadi. Qosimbek uni Xo'jandda to'xtab kuch yig'ishga, vaziyat yetilishini kutishga undaydi. Amirzodam Samarqanddan bemavrid yo'lga chiqqan ekanmiz. Andijon choparini kutsak bo'larkan. Endi shoshilmaylik. Ustozim Xo'ja Abdullani osib o'ldirgan Tanbal onam bilan egachimni sog' qo'ygaymi? Ularni kim qutqargay? Parvardigor o'zi qutqaribdir. Hazrat onangiz bilan egachingiz Andijondan Qo'qonga kelibdirlar. Kim aytdi? Tohir ularni Qo'qondan berida yo'lda ko'ribdir. Bir kecha qoni bodomda tunab, keyin Xo'jandga borurmiz deyishibdir. Qo'qon hali bizga tobemi? Ha, shukr. Xo'jand ham sizga xayrixoh. Bu xabarlar Boburga xiyol taskin bergandek bo'ldi. Qosimbek so'zida davom etdi. Onaizor, sizni behad sog'ingandirlar. Mulozimlar bilan peshvoz chiqib, kutib olsangiz qanchalik shod bo'lg'aylar. Ungacha men Xo'jand dorug'asi bilan so'zlashib, sizlarga joy hozirlagaymen. Boburning o'zi ham 10 oydan beri ko'rishmagan onasi va egachisining iliq mehrlariga juda tashna edi. Qosimbekning so'nggi taklifi ma'qul tushib, mulozimlari va 200 tacha qo'riqchi navkarlari bilan Xo'janddan Qonobodom yo'liga chiqdi. Qayroqqumdan berida tuya va xachirlarga ko'ch ortgan karvon ko'rindi. Karvon ortida sandiqlar yuklangan katta g'ildiraklik Qo'qon aravalar ham kelmoqda. Ularning hammasini 4-500 kishilik otliq navkarlar uch tomondan qo'riqlab yo'l yurmoqda. Xon qizi bo'lgan Qutlug'nigor xonimning 500 dan ortiq xos navkari borligi Boburning yodiga tushdi. Oldingi qatordagi qo'riqchilar orasida bo'z ot minib kelayotgan Qutlug'nigor xonim Boburni sallasiga qadalgan tojdorlik belgisidan tanib, otini o'g'li tomon yeldirdi. Ona bola va egachi ini otlaridan tushib quchoqlashib ko'rishar ekanlar, goh xonimondan ayrilish alamlarini, goh didor ko'rishish quvonchlarini ichlariga sig'dira olmay, ko'zlariga dam-badam yosh olishar edi. Yana otlanib, Xo'jandga yetkunlaricha ko'rgan kechirganlarini bir-birlariga so'zlab berishdi. Tanbal asoratidan qanday qutuldilaringiz? So'radi Bobur onasidan. Mana shu qo'riqchi navkarlarim Tanbalni biz turgan joyga yaqin keltirmadi. Men Yunusxonning qizimen. Inim Mahmudxon Toshkent tojdoridir. Agar Ahmadbek bizga ziyon yetkizsa, xonlar oldida javob berur deb orada turgan odamlariga aytdim. Har qalay gapim ta'sir qilibdi, beshkas chiqib keldik. Afsus, men bundan bexabar qoldim. Chopar kechikdi. Biz ham shunisiga kuyinurmiz, Boburjon. Siz bizni deb Samarqandni jangsiz topshiribsiz. Shu tarzda dardlashib Xo'jandga yetib keldilar. Shahar dorug'asi nufuzli ayonlari bilan qo'rg'on darvozasidan chiqib Bobur va uning onasini ehtirom bilan kutib oldilar. Bu qadimiy shahar xalqi Chingizxon bilan mardona olishgan Temurmalik davridan beri Mong'ul bosqinchilaridan ko'p jabr ko'rgan. Hozir ham Toshkentda hukmron bo'lib olgan Chingiziylar Xo'jandga xavf solib turardi. Buning ustiga Andijon ham Ahmad Tanbalday zolimlarning qo'liga o'tgan paytda Xo'jandliklar Bobur kabi Temuriy shahzodalar himoyasiga ehtiyoj sezardi. Shuning uchun shahar dorug'asi Boburni oliy darajada e'zozlab Sirdaryo sohilidagi ulkan bog'ini ikki oshiyonlik qasri bilan uning ixtiyoriga berdi. Qosimbek Boburga, uning onasi va egachisiga ikkinchi oshiyondagi eng yaxshi xonalarni tayyorlatib qo'ydi. O'zi bek u mulozimlar va qo'riqchi yigitlar bilan birinchi qavatni egalladi.
hammalari narsalarini joylashtirib, tinchiganlaridan so'ng ikkinchi oshiyondagi katta tanobiy uyda Bobur onasi va egachisi bilan yakkama-yakka qolib, boshqalar oldida aytilmaydigan dardu alamlarni to'kib soldilar. Tole bizdan yuz o'girdi dedi Bobur uh tortib. Tambalning 10 ming qo'shini bor emish. Rostmi? Rost. Nobakorlar sizni Samarqandda vafot etdi deb ovoza tarqatdilar dedi Qutlug' Nigor xonim. Behush yotganingizni ko'rib kelgan choparni guvoh qilib ko'rsatib ko'p odamlarni bunga ishontirdilar. Shundan so'ng tarafdorlaringiz ma'yus bo'lib Tambal bilan Jahongirga bo'yin egdilar. Qosimbek ham xato qilganki, meni behush ahvolda ko'rgan navkarni Samarqandda to'xtatib turmagan. Buni sir tutmoq kerak edi. Hozir bizning 1,5 mingga yetar yetmas navkarimiz qoldi. Ularning ham ko'pi vodiydagi uylariga, ahli oilasiga talpinur. Xo'jandda ko'p tura olmay tarqab ketgay. Men endi qaysi kuch bilan tambalga qarshi boray? Bu ne ko'rgulikki, bir varakay ham Samarqanddan, ham Andijondan mahrum bo'ldik. Ikki mulk orasida muallaq qoldik. Najot yo'q. Atrofimiz zimziyo qorong'ulik, boshi berk ko'cha. Bobur jigarmandlarga dil yorib so'zlar ekan, ilojsizlikdan ko'ngli ezilib, ruhi qiynalar, ko'zlariga yosh quyilib kelardi. Yaqindagina og'ir xastalikdan turgan 16 yoshlik o'g'lining bunchalik ezilib qiynalishlari Qutlug' Nigor xonimni istirobga soldi. Boburjon, bolam, shukurki sog' salomat ko'rishdik. Xayriyat tuzalib ketibsiz. Bunday og'ir kayfiyat bilan yolg'iz o'g'li yana uzilib yotib qolishi mumkin. Xavotirlangan ona Boburga taskin beradigan, uning ko'nglini ko'taradigan chora izlay boshladi. Shunda qizi Xonzoda begim yordamga keldi. Onajon, Amirzodamni mamnun qiladigan noyob bir sovg'amiz bor edi-ku. Qaysi sovg'a? Shahnishinning orqasidan topilgan maxfiy sandiqchi. Ha, aytmoqchi. Qutlug' Nigor xonim o'g'liga yuzlanib ovozini sirli tarzda pasaytirdi. Boburjon, sizga atalgan buyuk bir meros topildi. Yuring, ko'rsatay. Qutlug' Nigor xonim Boburni va qizini o'zi joylashgan narigi tomondagi xonaga boshladi. Bobur onasi bilan yonma-yon borar ekan, uning bo'yi shu 10 oy ichida xiyla o'sganini, Bobur tez ulg'ayib 16 yoshida devqomat, pahlavon yigit bo'layotganini sezgan Qutlug' Nigor xonim ichida yaratganga yana bir shukrona aytib qo'ydi. Ayvoni Sirdaryoga qaragan bahavo keng xonaga kirdilar. Gilamlar, beqasam ko'rpachalar to'shalgan xonaning to'rida silliq charm qoplangan sandiq ko'rindi. Uchovlari shu sandiqqa yaqinlashganlarida Qutlug' Nigor xonim Boburga qarab dedi. Esingizdami? Otangiz sizga bobokalonimiz Amir Temurdan qolgan noyob meros bor. Asrab avaylab yuribmen. Katta bo'lganingizda berurmen, der edilar. Ha, otam bizga Sohibqiron bobomiz haqida ko'p g'aroyib hikoyalar ham aytib berganlar. Bobokalonlariga ixloslari zo'r edi-da. Vafotlaridan keyin o'shal merosni axsidan izladim, topolmadim. O'tgan hafta Andijonda ko'ch yig'ishtirgan paytimizda xonai xosning devoriga osilgan turkman gilamini olsak, usti shuvalgan tuynukning izi ko'rindi. Tuynuk orqasidagi maxfiy joyga mana shu sandiq berkitilgan ekan. Qutlug' Nigor xonim namoz o'qigan paytidagi kabi ezgu bir tovush bilan sekin
Bismillahirrahmanirrahim dedi de sandıkını açtı. Ondan nefis ipek matoga oralgan altın sapli kılıçını iki kollab alıp oğluge korsattı. Sahip kuran Amir Temur'nin kılıçları. Babur kulaklarına işanmay kuzlarını katta katta açıp kılıçge tikildi. Rastan mı? Ha? Yazuları var. Alin, balam okup körin. Kılıçnin kını yengil bir madan kaçmasından kuyma kılıp yasalgan, üstüden altın suyu yugurtirilgen edi. Kının yüz tamamıge ikide yirik yaşıl zümrat taşı kadalgan. Ularının aralığı da çırayli hattatlik harfleri bilen bitilgen Arapça yazuğu var idi. Babur kılıçını anasının koludan iki kollab aldı da yazuğunu közlerge yakın keltirip okudu. Biz kim? Maliki Turan, Padişahı Türkistan, Amir Temur Koragan farzandımız, Miranshoh Mirzoga to'xtamış bilen muharibada ko'rsatgan jasorati uchun o'z qilichlarimizdan birini in'om ettik. Bobur bu qilich dastasiga Amir Temurning qo'li tekkanini, balki Sohibqiron uni janglarda ishga solganini ko'z oldiga keltirib hayajonlanib ketdi. To'xtamishxon va boshqa Chingiziylar bilan qilingan dahshatli janglar xayolida gavdalandi. Qilichning o'zida ham bitik bor, dedi past tovush bilan Xonzoda begim. Bobur qilichning oltin sopidan sekin tortib, uni bir qarichcha qinidan chiqardi. Shunda olmosdek yaltiragan qisqa bir yozuv ko'ziga jilvalanib ko'rindi. Amir Temurning muhridagi rost rusti, ya'ni kuch adolatdadir degan so'zlar qilichning polatiga qadama tarzida mustahkam qilib bitilgan edi. Bu qisqa so'zlarni o'qiganda negadir Boburning eti jimirlab ketdi. Dilida qo'zg'algan kuchli bir tug'yondan entikdi. Qilichdagi olmos yozuvini ko'zlariga surib o'pdi. Qilich uncha og'ir emas edi. Bobur uni beliga taqqanda atrofidagi hamma narsa ko'ziga boyagidan boshqacha alla nechuk sokin va salobatli ko'rindi. Onajon, siz menga yangi bir ruh ato qildingiz. Bobo kaloningizning ruhi sizga madadkor bo'lsin, o'g'lim. Bu qilishni Mironshoh Bahodirdan so'ng otangizning otalari Sultan Abu Said Bahodir taqqan ekanlar. Inshaalloh siz ham bobolaringizdek bahodir bo'lg'aysiz. Aytganingiz kelsin. Xudo rahmati Abu Said bobongiz vafot etganlardan so'ng qolgan meroslari o'g'illari orasida taqsim etilur. Katta o'g'illar oltin u javohir to'la sandiqlarni talashib olurlar. Ammo sizning jannat makon otangiz mana shu sandiqdagi qilich bilan xotiratlar bitilgan daftarlarni afzal ko'rurlar. Chunki bu xotiratlarda Amir Temur hazratlarining ko'rgan kechirganlari bitilmishdir. Xonzoda qizim, siz o'qib ko'rdingiz shekilli. Ha. Sohibqiron bobomiz yigitlik paytlarida Chingiziylar hukmronligiga qarshi chiqqan ekanlar. El yurt Samarqandda Temurbekni o'z hukmdorlari deb e'lon qilgan ekan. Chingiziylarni yurtimizdan quvmoqchi bo'lganlar ko'p ekan. Bundan g'azablangan Tug'ruq Temurxon bilan uning o'g'li Ilyos Xo'ja Mo'g'ulistondan 50 ming qo'shin bilan kelib, Temurbek tarafdorlarini qirg'in qilurlar. Temurbekning o'zi Qoraqum, Qizilqum sahrolarida, Hisor va Badaxshon tog'larida 4 yil quvg'inga uchrab, kuch to'playdirlar.
Bobur bu hodisalar haqida otasidan ham ko'p maroqli hikoyalar eshitganini esladi. Ayniqsa Temurbekning suyukli yosh xotini O'ljoy Turkon og'a bilan eng og'ir damlarda birga bo'lgani. Goho xotinini otiga mindirib, o'zi qum sahrosida piyoda yurganlari yosh Boburga kuchli ta'sir qilgan edi. Shuni biladigan Xonzoda begim inisiga mehri toblanib tikildi. Sizda ham Sohib Qur'on bobokaloningizdagi jo'mardlikdan bor Amirzodam dedi. O'shdagi suhbatlarimiz yodingizdami? Siz meni Ahmad Tanbalning tajovuzidan qutqarganingizni umrbod unutmagay men. Bo'lajak kelinimiz Oyisha begimni siz Samarqanddan yog'iy asoratidan xalos qilib bizga xayrixoh Toshkentga kuzatib qo'yibsiz. Bu ham bir jo'mardlik emasmi? 7 oy qamal azobini tortgan samarqandliklarga oshlik tarqatibsiz. Urug'ligi qolmagan dehqonlarga bahorda urug'lik keltirib beribsiz. Bu hammasi dilingizda adolat tuyg'usi kuchli ekanidan dalolatdir. Belingizdagi qilichga Sohib Qur'on bobokaloningizning kuch adolatdadir degan hikmatlari bejiz bitilmagan. Ahmad Tanbalning 10 ming askari bo'lgani uchun u hozir men kuchliman deb yuribdir. Ammo yolg'onning umri qisqa. Ahmad Tanbal Andijonni aldamchilik bilan egalladi. Sizni o'ldi deb ovoza tarqatdi. Siz sog'-salomat qaytganingizni odamlar hademay bilurlar. Tanbalning yolg'oni fosh bo'lur. Uning zolimligidan hamma bezor bo'ladigan kunlar kelur. Ana o'shal kunlar kelguncha sabr bardoshli bo'ling Boburjon. Dedi onasi. Sohib Qur'on bobongiz mana shu Xo'jandga ham necha bor kelganlar, Sirdaryodan necha marta o'tganlar, vaziyat yetilishini yillar davomida kutganlar, axiri adolat g'olib chiqqan kunlarga yetganlar. Siz ham yetursiz, ishoning. Ishondim, onajon. Siz bilan egachim mening dilimda o'chib qolgan umid chiroqlarini qayta yondirganday bo'ldilaringiz. Min bad men doim Sohib Qur'on bobokalonimizdan saboq olib ish tutgaymen. Onasi in'om qilgan buyuk meros chindan ham Boburning dilini ravshan qilib yuborgan edi. Ular kelib tushgan bog'da o'riklar oppoq bo'lib gullagani endi uning ko'ziga tashlandi. Daryo bo'yidagi qalin chakalakzorda bulbullar basma-bas sayrayotgani qulog'iga chalindi. Ayvonga chiqqanda kechki shabada yuziga ipakday mayin salqinlik berdi. Ammo bu ma'sud damlardan keyin kelgan kunlar, oylar, hatto yillar lomakonlik va sargardonlikda o'ta boshladi. Sohib Qur'on bobokalonidan saboq olib yashashga ahd qilgan Bobur buning qanchalik qiyin bo'lishini o'z boshiga og'ir kunlar tushganda bildi. U onasi in'om qilgan sandiqdagi xotiratlarni takror-takror o'qib, Sohib Qur'on bobosini yigitlik paytidagi ismi bilan xayolida Temurbek deb atashga o'rgandi. Temurbek 25 yoshda Samarqand va Shahrisabzdagi xonumonidan judo bo'lgani va ota yurtining to'rt tomoniga bosh urib najot izlagani Boburning hozirgi ahvolini eslatardi. To'g'ri, Temurbekka tajovuz qilgan Ilyos Xo'ja va Amir Bekchiklar Ahmad Tanbaldan 100 chandon qudratliroq va xatarliroq edi. Ular Temurbekni tutib olib, o'ldirish uchun minglab odamlarni safarbar etadilar. O'lim xavfi yillar davomida Temurbek bilan izma-iz yuradi. Qoraqum sahrosidan narida Xiva bo'sag'asida Temurbek 60 yigiti bilan 1000 kishilik yov qurshovini qo'lda qilich bilan yorib chiqib
kutulib ketadi. Endi 17 yoshga kirayotgan Bobur hali bunday dahshatli xatarlarga duch kelgan emas. Faqat ota yurtidan ayrilib lomakon bo'lib yurgani va Ahmad Tanbalga bas kela oladigan kuchli qo'shin yig'ish nihoyatda mushkul bo'layotgani uni qiynaydi. Boburning ishongan odamlari yashiriqcha Andijon va Axsiga, Marg'ilon va O'shga borib kelmoqda. Xayrixohlar ko'p, ammo yurak yutib maydonga chiqadiganlar kam. Boburning o'zi ham bu yog'i Isfara va Konobodamga, u yog'i Zomin va Jizzaxgacha, janubda O'ratepa, shimolda Toshkentgacha hamma joyga bir necha marta borib keldi. Bir yarim yildan beri qishni qish, yozni yoz demay yo'l bosdi. Sirdaryodan qayta-qayta suzib o'tdi. Qishda muzni teshib cho'milgan paytlari bo'ldi. Uning o'ziga o'xshab chiniqqan yigitlari Temurbekning Hisor tog'larida, afsonaviy g'orlarda yashab toblangan yigitlarini eslatadi. Biroq navkar u sardorlari bilan bir joyda uzoq vaqt mehmon bo'lib turishga yuzi chidamaydi. Chunki haftalar, oylar davomida yuzlab odamlarga ovqat, otlarga yemish topib berish mezbonlarga juda og'ir tushishini sezadi. Shuning uchun onasi va egachisini Xo'janddan O'ratepaga, xolasi Xubnigor xonimning uylariga keltirib qo'ydi. O'zi 300 ga yaqin bek va navkarlari bilan janubdagi tog'larga chiqib ketdi. Ovchi deb ataladigan bir qishloq yaqiniga chodir va o'tovlar tikishib, ancha vaqt ov o'ljalari bilan ro'zg'or tebratishdi. Ovchi qishlog'iga tor bir daradan o'tib boriladi. Daraning tubidan odamni oqizadigan katta suv hayqirib oqadi. Suv bo'yida 5 qavatlik uyday bir bahaybat qoyatosh osmonga bo'y cho'zib turadi. Bobur shu qoyatoshning ustini tekislatib chodir o'rnattirgan. Ovdan bo'shagan paytlarida chodirda o'ltirib kitob o'qiydi. Xotira daftariga ko'rgan kechirganlarini yozadi. She'r mashq qiladi. Bir kuni shu chodirda Bobur Mirzo Ulug'bekning Tarixi Arba'a Ulus kitobini o'qib o'tirganda daraning narigi chetidan bir otliq odam jadallab kelayotganiga ko'zi tushdi. Tarixi Arba'a Ulus 4 ulus tarixi demakdir. Oti terga botgan bu otliq Marg'ilondan kelgan chopar yigit edi. U Bobur qarshisida tiz cho'kib arzini aytdi. Amirzodam, meni Marg'ilon dorug'asi Ali Do'stbek tog'oyingiz yubordilar. Bizga xiyonat qilib, Andijonni tambalga yashiriqcha topshirgan tog'oyimizmi? Ha, tog'oyingiz bu qilgan ishlardan hozir ming pushaymonlar. Ahmad Tanbal uning uylariga bostirib kelib, yaxshi ko'rgan qizlarini zo'ravonlik bilan haramiga olib ketibdilar. Mol mulkini talatibdir. Qasos qaytar ekanda, dedi Qosimbek. Do'stbekning o'zi Andijonda bizning mol mulkimizni talatgan edi. Janob Amiral Umaro, Tanbalning amaldor u soliqchilari ham jabr zulmni haddidan oshirib yubordi. El yurt ularga qarshi isyon ko'taradigan bo'lib turibdir. Ayniqsa Marg'ilonliklar hozir jo'shu xurushga kelgan. Bobur Mirzo kelsalar qo'rg'on darvozalarini ochib bergaymiz deb tog'oyingiz meni huzuringizga yubordilar. Tog'oyimiz Tanbal bilan til biriktirib bizni unga tutib bersalarchi? Tepamizda xudo turibdir, Amirzodam, deb chopar qasam ichdi. Hazrat momongiz Eson Davlat begim Ali Do'stbekka yaqin qarindosh ekanlar. Momongiz yaqinda Marg'ilonga boribdilar. Siz momomni o'sha yerda ko'rdingizmi? Ha, maslahatlarini ham oldim. Ali Do'stbek bilan Tanbalning yovlashgani rost dedilar. Momongiz sizga salom aytdilar. Tezroq yetib kelsinlar deb tayinladilar.
Bobur endi hayajon bilan o'rnidan ko'tarildi. Janob Qosimbek, tavakkal qilaylik. Odamlarga buyuring, darhol ko'ch yig'ishtirsinlar. O'sha kuni qorong'u tushguncha barcha o'tovlar qatori Boburning qoyatosh ustidagi chodiri ham yig'ishtirib olindi. Ovchi qishlog'i va undan pastroqdagi qoyatoshlar hozir ham bor. O'sha joyning turkizabon aholisi bu qoyatoshni Boburtosh deydi. Tojikzabon aholisi esa uni Sangi Boburxon deb ataydi. Tuni bilan yo'l yurib sahar palla Xo'janddan berida 1-2 soat dam oldilar-da yana yo'lga tushdilar. 4 kunlik yo'lni 1,5 kunda shitob bilan bosib o'tdilar. Marg'ilondan berida Isfayram soy shovullab oqmoqda. Sahar palla edi. Soy bo'yida bir pas to'xtadilar. Bobur soy suvidan tahorat olib 2 rakat namoz o'qidi. Joy namoz ustida o'ltirib Sohibqiron bobo kaloniga bag'ishlab tilovat qildi. Ulug' ajdodlar ruhidan madad so'rab yuziga fotiha tortdi. So'ng tong qorong'usida Marg'ilon qo'rg'onining yopiq darvozasi oldiga keldilar. Ali Do'stbek darvoza qorovulxonasida ularni kutib o'ltirgan ekan. Darvozani 4 enlik ochib qo'rqibsa Boburga murojaat qildi. Amirzodam, Andijonda qilgan gunohlarim uchun af so'rayman. Tambal hammamizni aldagan ekan. Men bad sadoqat saqlay olurmisiz? Shiddat bilan so'radi Bobur. Qur'oni Karim oldida so'z berurmen. Umrbod sodiq qulingiz bo'lurmen amirzodam. Faqat meni inoyatlaringizdan mahrum qilmasangiz bas. Inoyatlar istaganingizdan ham ziyoda bo'lg'usidir. Oching darvozani. Bu buyruqni Ali Do'stbek darhol ado etdi. Bobur xonus yorug'i tushib turgan darvozaxonaga kirganda Ali Do'stbek o'zini uning oyog'i tagiga tashlab yukundi. Bobur uni qo'ltig'idan olib turg'izdi. Ma'zursiz. Tambalning sodiq odamlari bo'lsa, hozir uyquda tuttirmoq kerak. Uning talonchilari uxlab yotgan joylarini bilurmen. Janob Qosimbek, bizning navkarlarimizga siz bosh bo'ling. Tong yorishganda Marg'ilon ko'chalarida otliq jarchilar Bobur Mirzoning qaytib kelganini e'lon qildilar. Tambalning ko'pchilik odamlari qurolsizlantirilgani ham shaharliklarga ma'lum bo'ldi. Butun Marg'ilon ahli oyoqqa qalqdi. Shahar ayonlari Bobur kelib tushgan ko'shkka borib, uni g'alaba bilan qutladilar. Bozorlarda tambal soliqchilari uchrab qolsa, odamlar ularni tayoq bilan urib shahardan quvdilar. Mahallalarda naqoralar, karnay surnaylar yangradi. Qosimbek Bobur Mirzo nomidan dosh qozonlarda palov damlatib minglab odamlarga osh ulashdi. Kechagina tambal zulmidan motamsaro ahvolga tushgan Marg'ilon bugun Bobur Mirzo qaytgani tufayli bayram tusini oldi. Bu hodisa ko'p o'tmay Andijon, Axsi va O'shlarga ham ma'lum bo'ldi. Bobur Mirzoning pinjiga kirib olgan Ali Do'stbek Qosimbekning o'rniga sohib ixtiyor eshik og'a bo'lish niyatida edi. Bu Boburni holi topib, gapning uchini chiqardi. Amirzodam, kutganimdan ham ortiq inoyatlar qilmoqchi edingiz. Marg'ilon dorug'alig'i sizga yetarli emasmi? Dorug'alikni menga tambal bergan edi. Endi bundan kattaroq inoyatni sizdan kutmoqdaman. Qani? Andijon u o'shlar ham bizga qayta nasib qilsa, keyin o'ylab ko'rarmiz. Ittifoqo o'shdan Qambarbek keldi. O'shliklar ham sizga muntazir emishlar. Ammo hozir Andijondan yomon xabar oldik. Ahmad Tambal katta qo'shin to'plab Marg'ilon tomonga bostirib kelmoqda. Unday bo'lsa, o'shga Qosimbek sizdan vakil bo'lib borsin.
o'zganga ham o'tib tarafdorlaringizni ishga solsin. Ayyor Ali Do'stbek shunday nozik paytda Qosimbekni Boburdan uzoqlashtirib, sohib ixtiyor eshik og'a vazifasini o'zi boshqarmoqchi edi. Lekin Bobur barcha mashaqqatlarni birga boshdan kechirgan qadirdoni Qosimbekdan ajrashgisi kelmadi. Janob Do'stbek, tambalday yog'i bostirib kelayotgan paytda ko'pni ko'rgan Qosimbek yonimizda bo'lmog'i kerak. O'shga boshqa bek u navkarlarni yuborgaymiz. So'zi yerda qolgan Ali Do'stbek qovog'ini solib tumtayib qoldi. Qosimbekning o'z odamlari bilan Marg'ilonda qolgani yaxshi bo'lgan ekan. Tambal Andijondan katta qo'shin bilan Marg'ilonga hujum qilib kelganda barcha kuchlar birlashib himoyaga chiqdilar. Marg'ilondagi bek u navkarlar qo'rg'ondan tashqaridagi mahallalar va qishloqlardan yig'ilgan minglab botir yigitlar yordamida tambal qo'shinini uloqtirib tashladilar. Bu arada quvaliklar tambalga orqadan zarba berdilar. O'sh va o'zgan xalq ham tambalga qarshi isyon ko'tarib Boburga ko'mak yubordi. To'rt tomonidan o't ketgan tambal tezroq Andijon qo'rg'oniga qaytib borib jon saqlamoqchi bo'ldi. U Andijonga Nosirbek degan kishini dorug'a tayinlab kelgan edi. Ahmad Tambal Marg'ilonda Boburdan yengilib talvasiga tushib kelayotganini eshitgan andijonliklar Nosirbekning qarorgohini o'rab oldilar. To'rt tarafdan hayqiriq va xitoblar eshitila boshladi. Ahmad Tambal daf bo'lsin. Darvozadan kiritilmasin bu zolim. Bobur Mirzoga odam yuboring. Tug'ilgan yurtiga tezroq qaytsin. Et to'ydik Chingiziylardan. Bobur kelsin. Agar dorug'a yana tambalga yon bossa, qo'rg'on darvozalarini biz o'zimiz Bobur Mirzoga ochib bergaymiz. Toshkent daryoday to'lqinlanayotgan bir necha ming kishilik izdihom Nosirbekni qo'rqitib yubordi. Xaloyiq, tinchlaning. Xaloyiq, menga quloq soling. Oralaringizda mo'ysafidlar bor. Mana mening yonimda Shayxul Islom janoblari turibdilar. Mo'ysafidlar jome masjidiga borsinlar. Qurollangan yigitlar bizga yordamga kelsinlar. Darvozalarni darhol bekitgaymiz. Tambalni Andijonga kiritmagaymiz. Juma namozida Bobur Mirzoning nomini xutbaga qo'shib o'qigaymiz. Keyin buning xabarini mo'tabar odamlar orqali Bobur Mirzoga yetkazgaymiz. Toki ul zoti oliy Andijonga izzat ikrom bilan qaytib kelsinlar. Shunga rozimisizlar? Bu reja amalga oshdi-yu ertasi kuni andijonliklar Bobur Mirzoni qo'rg'on darvozasi oldida karnay va naqoralar chalib kutib oldilar. U minib kelayotgan gulibodom otning oyog'i tagiga gilam poyondozlar to'shadilar. Bobur shodlikdan ko'zlari yoshlanib, yonida kelayotgan Qosimbekka so'z qotdi. El yurtda adolat bor ekana. Ha. Mehru oqibat ham kuchli ekan. Faqat yuzaga chiqishi oson bo'lmas ekan. Shukr. Ma'sud kunlarga yetishdik. Shu tarzda Andijondan quvilgan Ahmad Tambal qolgan qutgan odamlari va ko'ch ko'roni bilan Axsiga yo'l oldi. Biroq Axsida ham Tambalga qarshi isyon ko'tarilgan, Bobur tarafdorlari qo'rg'on darvozalarini egallashgan, Tambalga sadoqat saqlab turgan Axsi dorug'asi Uzun Hasan Arkka kirib bekingan edi. Bobur va Qosimbekning qo'shini so'nggi vaqtlarda 5 mingdan ham oshib ketdi. Ular Andijonda ko'p to'xtamay, Bandi Salor yo'li bilan Axsiga yetib bordilar va Arkdagi Uzun Hasanni asir oldilar. Bu xabarni eshitgan Ahmad Tambal mustahkam qo'rg'onlardan biri bo'lgan Popga qarab chekindi.
Ammo u yetib borgunicha Bobur tarafdorlari Pop qo'rg'onini ham berkitib, Ahmad Tanbalni darvozadan kirgizmay quvdilar. Ahmad Tanbal g'ova orqali Chotqol tog'larga qarab chekindi. Uning so'nggi umidi katta akasi Tilba Sultondan va Toshkent xoni Mahmud xondan edi. Tilba Sulton xon saroyida so'zi o'tadigan eshik og'a ekanini Bobur bilardi. Ahmad Tanbal Farg'ona vodiysini talon-taroj qilib orttirgan boyliklardan katta bir qismini Ohangaron orqali Toshkentga Mahmud xonga sovg'a qilib yuborgani ham xufiyalar ma'lumotidan ma'lum edi. Lekin Mahmud xon Qutlug' Niyor xonimning akasi bo'la turib, jiyani Boburning ashaddiy dushmani Ahmad Tanbalga yon bosishi mumkin emasday tuyulardi. Shuning uchun Bobur qo'shini Ahmad Tanbalni Chotqol tog'i etagigacha ta'qib etib bordi. Kun sovuq, yo'llar toyg'oq. Kechki payt Tanbal 500 tacha askari bilan Arxion degan joydagi qo'rg'onga kirib bekindi. Bu qo'rg'on devorlariga shot qo'yib oshib o'tish mumkin edi. Kech kiryapti. Qorong'i tushmasdan tezroq harakat qilaylik, dedi Bobur. Ammo shotlarni 10 chaqirimcha beridagi G'aznai Namangandan keltirgunlaricha g'ira-shira qorong'i tushdi. Kechki izg'irinda og'izdan chiqqan xovur uzoqdan ko'zga tashlanadi. Navkarlarning qo'li qovushga kelmaydi. Gapirganda lablari ham qiyinlik bilan harakatlanadi. Amirzodam, deb Ali Do'stbek Boburga arz qildi. Qorong'i tushib qoldi. Yovni o'zimiznikilardan ajratish qiyin bo'lg'ay. Qamalni ertalabdan boshlaylik. Ungacha Tanbal qochib ketsa-chi? So'radi Bobur. Qochib qayoqqa borg'ay? Naryog'i tog', davon bekilgan. Tanbalning akasi Tilba Sulton Archaken davoni orqali inisining oldiga kelib ketibdi-ku, dedi Qosimbek. Ne bo'lganda ham, endi Tanbal ilikka tushmog'i kerak, dedi Bobur. Arxion qo'rg'on atrofiga chodirlar tiktiring. 1000 kishi tuni bilan qorovullik qilsin. Ertadan 5000 kishi bilan devorga shotlarni qo'yib hamla qilamiz. Bosh ustiga, deb Ali Do'stbek bu farmonni bajarishga kirishdi. Qosimbek Bobur uchun shu atrofning eng obod va ko'rkam joyi bo'lgan G'aznai Namanganda qarorgoh tayyorlata boshladi.